بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Bugün biraz savol javoblar, ya'ni ba'zi masalalarda ya'ni batafsilroq javoblarni berishlik uchun jonli muloqotga kirishyapmiz. Ya'ni Telegram bot kanalimizga savollar ko'payib ketgan ekan. Shulardan ba'zilarini o'qib, inshaalloh robbil alamin javob berishlikka harakat qilamiz. Xo'p, Eldor degan profildan bir birodarimiz savol beryaptilar. Assalomu alaykum. Savolim, men o'rgangan kitobda namoz qazo bo'lsa faqatgina farz va vitr namozlari qazosi o'qiladi deyilgan. Hozir internetda Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahullohning bir videosini ko'rib qoldim. Unda bomdod namozining sunnati farziga qo'shilib qazo bo'lsagina o'qiladi deyilgan. Shu haqda tushuntirib bersangiz debdilar. O'sha qazo namozlari asosan farz va vitr namoziga aloqador ekanligi to'g'ri. Mutlaqo shunaqa gap bor. Lekin bomdodning sunnatini istisnosi bor. Bomdodning sunnatini istisnosi Nabiy sallallohu alayhi va sallamning o'zlarini hayotlarida amalga oshgan hodisa bor. Bilal radhiyallohu anhu ni ya'ni namozga hammani uyg'otasan deb tayinlab qo'yganlar, lekin safar charchog'i bo'lganligi uchun u kishi ham uxlab qolgan, hamma sahobalar uxlab qolgan. Payg'ambar alayhi salatu va salom ham hattoki uxlab qolganlar va quyoshning issig'i bilan uyg'onganlar. Ya'ni quyosh chiqib ketgan, uyg'onganlar. Va turib hamma sahobalarni turg'izib aytganlarki, bu joyda shayton bor ekan, yuringlar deb ko'chib namozni qazosini o'qiganlar. Mana bu rivoyatda o'sha bomdodning qazosi sunnat bilan ya'ni qazo qilib o'qiladi, qachonki o'sha kunni o'ziga aloqador bo'lsa deyishgan. Agar chunki bomdodning qazosi peshin namozi kirgunga qadar sunnati ham qazo bo'lmaydi. Bomdodda bitta istisno shu. Lekin bomdodni o'zini quyosh chiqib ketsa qazo bo'ladi-yu, sunnati qazo bo'lmay turadi. Sunnat bilan farzi birga ado qilishlikka ijozat bo'ladi. Endi hattoki o'sha bomdodni sunnati farzidan oldin o'qilish kerak. Agar farzidan oldin o'qishga ulgurmasdan turib, farzini o'zini o'qib qo'ygan bo'lsa, keyin sunnatni o'qimaydi degan aksar ulamolar. Bitta bizning mazhabimizda Imom Muhammad rahimahulloh men o'qib qo'yaman deganlar o'zlarining ijtihodlari. Demak, bunga dalil mana shu o'rinda payg'ambar alayhi salatu vasallamning hodisalarida ro'y bergan ishga aytiladi. Endi bu ochilmayapti. Muqplanmaydi yaxshi hojim. Demak, bomdod qazo qilinsa, bomzodning uxlab qolish e'tibori bilan sunnati farzi bilan birga qo'shib qazo o'qiladi. Bu istisno tariqasida boshqa namozlardan alohida ya'ni bunga shunaqa amal qilingan. Endi agar peshindan keyinga ham qolib ketadigan bo'lsa, unda bomdodning sunnati o'qilmaydi. O'sha kunning sunnati peshini bilan ya'ni farzi bilan birga qo'shib o'qiladi. Xo'p, keyingi savol. Assalomu alaykum ustoz. Bu yerda nom yo'q ekan, lekin mavzuga bugun hozir jonli muloqot qilishimizga asosiy sabab bo'lgan savol bu. Shuning uchun buni biroz to'xtalib, insof doirasida masalani ya'ni yetarli javobini berib qo'yishga harakat qilamiz. Assalomu alaykum ustoz, sizdan iltimos, yangi yil haqida video qiling. Yangi yil haqidagi videoyingizni ko'rdim, lekin uncha yaxshi tushunmadim. Iltimos, bizda kutiladigan oila a'zolari bilan yig'ilib qilinadigan bayram haqida aytsangiz. Bu bayram haqida shayx hazratlari rahimahulloh mumkin emas degan ekanlar. Lekin nega hozir shayx Abdulaziz Mansur
Nuriddin Hojidomla, Fozil Qorikaga o'xshagan ustozlarimiz buni mumkin deyishyapti. Iltimos, bizda qilinadigan Rojdestvo emas, yangi milodiy yilni nishonlash haqida to'liq video qiling debdilar. Savol bergan birodarimiz biroz insof bilan yondashibdilar. Boshqa joylarda boshqacha muomala qilishyapti. O'zi savolga javob berish uchun savolning obyektini aniq nomini qo'yib olish kerak edi o'zi. Boshida ham aytdik, bu meni asosan 10 minutlik javobim. Bundan u Ramazon paytida aytilgan gap ekan u. Ramazon paytida aytilgan gapni 8-mart yangi yil haqida berilgan savolga javob bergan ekanmiz. Endi yangi yil haqida islom dini nuqtai nazaridan u bayrammi, nishonlanadimi degan gapga javob. Islom nuqtai nazaridan yana qayta aytamiz. Ilmiy gap bu joyda aytayotgan gaplarimizni kitob sunnatga suyantirib aytamiz bu gaplarni. Islom dini e'tiqodi maslagi manhajiga ko'ra 2 dona bayram bor. Aydul Adha, Aydul Fitr. Ramazon bayrami bilan Qurbon bayrami. Bular shariat bu bayramlarni nishonlash ma'nosida savob va'da qiladi. Bularni bayram ekanligida diniy unsur bor. Diniy attribut bor, ya'ni diniy ko'rinish bor. Biz o'sha kuni islom nuqtai nazaridan u kunlarni nishonlaymiz. Qanaqa nishonlaymiz? Hatto roza tutib bo'lmaydi. Inson bayramda, bayram kunlarida o'zini bemalol qo'yishligi, xohlagan ovqatini yeyishligi, xohlagandek kiyinishligi, o'ynashligi, bayram qilishligi hayit kunlarida bemalol. Ro'zani Alloh subhanahu va taolo o'sha kuni harom qildirib qo'ydi. Payg'ambar alayhissalom o'sha kuni roza tutishlikni harom qildilar. Yemoq ichmoq kuni dedilar. Hadislarda buni bir qancha ishorasi bor. Endi boshqa bayramlarga islomning munosabati qanday degan savol o'sha o'rinda chiqadimi? Chiqadi. Bu savolga agar ilmiy asosda javob bersak-u, ba'zi odamlar haqiqatni gapirmabdi deb o'zlarini tushunchalarini haqiqat deb nomlab olib, bizga har turli to'xmat bo'xtonlarni otayotganlarga insof tilaymiz. Alloh insof bersin sizlarga. Sizlar xohlagan gapni gapirib berish bo'lmaydi haqiqat. Ya'ni yangi yil harom deb berishimiz kerak degandek talab qilyapsiz. Yangi yil agar diniy ma'noda aniq uning nomi diniy bazm marosim bo'lsa, musulmonlar uchun uni nishonlash harom. Bundan ortiq ochiq gapirib kim gapiryapti bundan ortiq? Ilmiy asosini aytayapman men. Agar o'sha yangi yilni ijtimoiy hodisa, ijtimoiy masala bu desa, men aytamanki, masalan, men deganda bu yerda Abror Muxtor Ali oldinga chiqarayotganim yo'q. Shar'iy nuqtai nazardan ulamolar aytadiki, uni kim nishonlasa nishonlayversin. Diniy ma'nosi yo'q uni. O'sha kuni dam olish kuni qilib beryaptimi masalan? Dam olasizmi? Yo'q, bugun yangi yil, harom bu. Dam olmasligim kerak. Ertalabdan chiqib olib ko'chaga chiqib ishlaysizmi? Nimaga dam olyapsiz? Ijtimoiy masala bo'lgani uchun dam olyapsiz. Uni nishonlash, uni diniy narsa qilib ko'rsatish masalasi yo'q musulmonda. Tug'ilgan kuningizni qachondan hisoblayapsiz? Nechiga kirding desa 45 ga deyapsiz. Qachon milodiy hisoblayapsiz? Hijriyni aytsangiz, dokumentlarga o'tmayapti. Familiyangiz nima desa palonchi yo'q deyapsiz. Oxirda of qo'shyapsiz. O'ruslarning familiyasi u. Bu milodiy nomi milod Iso alayhissalotu vassalomni tug'ilganlaridan keyingi tarix tavqid gap yo'q uni. Lekin hozir vaziyat qanaqa? Nima uchun biz odamlar xohlagan gapni gapirib berishimiz kerak? Nima uchun? Bizga kimdir buyruq berib, uning buyrug'i asosida gapirib beradigan odam emasmiz, shariatni gapiramiz. Shariatda men qadimdagi ulamolarni, bugungi ulamolarni islom nuqtai nazaridan aytgan gaplarini gapirib chiqarib berdik. Endi
Hazrat Rahimahullah'tan soralganda u kishi dini bayram qilib nishonlash joiz emas deyaptilar. Dini bayram sifati joiz emas. Musulmon odam uni dini bayram qilib nishonlamaydi. Undan tashqari Hazrat Rahimahullah'tan soralgan davrlarda odamlarning aksariyati o'sha kunni aroq ichib, harom xarish qilib, dabdalasini chiqarib nishonlardi. Uni oldini olish uchun saddu zaroyi degan qoida bor. Ba'zi o'rinda o'sha odamlarni shunaqangi zararlardan to'xtatish uchun buni aytiladi. Boshqalar jamiyatda yurib turgan taqvimga ko'ra yangi yil yangi yil. Davlat ham nishonlayapti uni, jamiyat ham nishonlayapti. Uni nishonlashligida diniy ma'no yo'q. Harom xarish aralashtirmayapti. Qilaversin, masalan men qilmayman. Siz ham qilmaslikka haqqingiz bor. Lekin birovlarga o'zingizni diniy lider qilib ko'rsatib, atrofingizdagi odamlarga shariatga eng zo'r amal qilyapgan manman, mana yangi yil kelib qoldi. Meni dehqonchiligim boshlandi deb gapiravermaslik kerak. Bir narsani harom deyishlik bu og'ir masala. Dalil kerak uni orqasiga. Odamlar xohlayapti ekan yangi yilni mana bir harom deb boray, atrofimdagi odamlarni bir xursand qilib qo'yay deydigan masala emas bu. Yangi yil yana qaytib aytaman. Diniy ya'ni unsur bo'lsa harom. Din masalasi shuni ataylabdan yangi yilni diniy bayram deb nomlab olishyapti. Tashqarida yurgan birodarlarimiz ixtilofni eng enasini qo'zg'ashyapti-da, bizga qarab ixtilof qilyapsizlar deyapti. Ixtilofni sizlar qo'zg'ayapsizlar. Yangi yil. Yangi yil, birodarlar, diniy bayram deb nomlansa harom nishonlanmaydi musulmonlar tomonidan. Endi qarang-da bu yerda munosabatlar bor. Buni ochib beryapmiz. O'shaning uchun mavzuimiz kengayapti. Endi yangi yil diniy bayram deganda ham Yevropada yashayotgan odamlar, atrofida nasroniylar bilan birga aralashib yashayotgan odamlar bunga munosabatni qanday qiladi desa, qadimdan, eski qadimdan ulamolar aytadi. Mana o'sha Ahmad ibn Hanbal radhiyallohu anhu davrlaridan sahih rivoyatlarni keltirib berdim. Ahmad ibn Hanbal radhiyallohu anhu ni davrlarida odamlar muallimlar uchun Navroz kunida pul berishardi. Navroz kunida muallimlar uchun, ya'ni muaddib, muallim odamlar o'g'illarini hozirgi kunga o'xshagan o'qituvchi yollab o'qitardi. O'sha o'quvchilar o'zini o'qituvchisiga pul berardi. Qaysi kunida? Navroz kunida. Navroz kunini xoslab berardi. Ahmad ibn Hanbaldan kelib so'rashgan, shu joizmi deyishganda, o'qituvchi o'zi talab qilmasa, o'qituvchi o'zi talab qilmasa o'quvchi tomonidan, ya'ni o'quvchini ota-onasi tomonidan bersa bo'laveradi deganlar. Yangi Navrozchi. Navroz bizning bayram emas. Lekin nishonlayapti-yu odamlar, nishonlasa nishonlayversin, bizga aloqasi yo'q. O'sha kunga xoslab bersak bo'ladimi? Ha, beraverdim-a qipti. Sen ularni bayramini qabul qilib, sen nasr, ya'ni majusiy bo'lib qolmaysan-ku. Salafni gapi bu, salafdan kelayotgan gap. Bu ma'lumotlarni bilmagan odam ular bilmagan gapni gapirgan odamga gapni aylantiryapsan deyishligi naqadar kulguli, naqadar anekdot. Uni siz bilmayapsiz axir, buni biz kitobdan gapirib beryapmiz, shariatdan gapirib beryapmiz. Islom ummatining aqidasini himoya qilyapmiz. Agar shunaqangi jamiyatda yashayapsiz, xossatan menga Yevropadan savol berishgan, Yevropada yurgan odamlar bizda juda xunuk ko'rinyapti deyishgan. Biz o'zi qochib keldik, zulmdan qochib, mana shu qayerga borsak ekin deb problemada yurdik. Yevropa bizga javob berdi. Yevropada o'rnashib oldik, ularning huquqlaridan foydalandik, hamma sharoitimizni qilib berdi. Endi bayram kelsa, sanlar mushriksan, kofirsan, sanlar deb sakrayapti atrofimizdagi odamlar deyishdi. Insofmi bu? Insofmi shu? Islom axloqiga to'g'ri keladimi shu? Sahobalar eng og'ir kunlarda Habashistonga hijrat qilishgan. Habashistonga hijrat qilib borib olib, Habashistonni ichida nasroniylar podshoh, ya'ni nasroniy, atrofidagi hamma nasroniylar ularni cherkovlarga borib yoqasidan ushlashmagan, o'zlari mazlum. Bu joyda xulqlarini ko'rsatib yashashgan. To'g'ri, ularga sajda qilib yormagan.
ularning urf-odatlarini o'zlariga qabul qilib olmagan, lekin ularga nisbatan diplomatik aloqani ushlab qolgan. Mana shuni aytyapmiz. Alohida bir jamiyat qurib olib, alohida hammadan o'rnak sifatida bir jamiyatni ko'rsatmasdan turib, o'zi ko'pchiligi trollar, yuzini berkitib olib, faqat shunaqa kunlarda dehqonchiligi, ya'ni meva bergandek o'rtaga chiqib jirit otyapti, turkcha aytganda. Zirchalib o'ynayapti ya'ni. To'g'ri emas, birodarlar. Men nishonlamayman, lekin shar'iy nuqtai nazardan harom degan odamlarga aytamanki, yangi yil agar ijtimoiy bayram bo'lsa, uni harom degan odam xatarga tushadi. Haromni shar'iy nuqtai nazardan dalili bo'lishi kerak orqada. Alloh subhanahu va taolo uni harom dedirish kerak. Bitta hadisni keltirishadi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan hadis bor. Man tashabbaha biqawmin fahu minhum. Kim o'zini bir qavmga o'xshatsa, u o'shalardan degan hadis bor. Bu hadisi sharif mutlaq emas. Bu hadisi sharifni har tomonlama ma'nosi tushovurishligi uchun aqidada, atributlarda deydi ulamolar. Aqidangizda boshqaga o'xshatsangiz, mana bugungi kunda futbol komandalari Real bilan Barsa o'ynaganda bittasi Ronaldoni gapirib ko'ziga yosh olsa, ikkinchisi Messini gapirib ko'ziga yosh olsa, to'ppa tuzuk odamlar, men musulmonman deb yurgan odamlar aynan hadisga tushadi. Ronaldoni qatiga havas qilyapsan? Nimaga unga o'xshamoqchisan? Kim u Ronaldo? Kim u Messi? Bu tomondan ya'ni dabdalang chiqib yotibdi, bu tomonga kelib musulmon ulamolarning o'rtasiga ya'ni og'ziga kelgan gapni gapiryapti. Yo'q, man tashabbaha biqawmin aqidada. Yoki kiyimda. Nasroniy dinini belgisi bor kiyimni kiyib olsa, man tashabbaha biqawmin bo'ladi. Nasroniy yoki yahudi insonni belgisi bor kiyimni kiyib olsa, o'shanga o'xshaydi. Sochini Ronaldoga o'xshab olsa, o'shanga o'xshaydi. Men Messiga o'xshab soqol qo'ydim desa, ketdi. Soqol ko'rinishi sunnat, lekin e'tiqodida men Messiga o'xshamoqchi edim desa, man tashabbaha biqawmin fahu minhum. Demak, bunaqa narsalarda bilmagan odam sal insof qilish kerak. Savol bergan birodarimiz ham insof bilan aytyapti. Tushunmayotgan joyi shu. Agar men gapirdim, ko'p joyda ham aytdim. Diniy bayram bo'lsa harom, mana aytyapman. Yuzim ochiq, o'zim qattaligim ma'lum, hech narsani bekitmayapman. Diniy bayram bo'lsa yangi yil harom, musulmon nishonlamaydi. Bundan ortiq nima deb deyish kerak? Shariatda gapini gapiryapmiz. Endi men savol beryapman o'sha Turkiyada yurgan birodarimizga yoki Abdulloh Zufarga o'xshagan sharlatanlarga. Savol: agar yangi yil diniy bayram bo'lmasa nima bo'ladi? Unda ham harom bo'ladimi? Desak javob yo'q, javob bermayapti. Nima deyapti Turkiyadagi birodarimiz? Yo, diniy bayram deyapti. Xo'p, diniy bayram bo'lmasa-chi? Farazan diniy bayram bas, nima qilasiz? Harom deysizmi? Siz nishonlashingiz, men nishonlashim, nishonlamasligimni gapirmang. Diniy bayram emas. Farazan dedik, diniy bayram emas, mustaqillik bayrami. Harom mı? Yo'q, gap yo'q. Ya'ni rujuriyat yo'q, martlik yo'q. Ha, diniy bayram bo'lmasa bemalol u. Islom buni qaytarmaydi. Hadis sharif bor Abu Dovudda. Nabiy sallallohu alayhi vasallam Bu'as qo'shig'ini kuylab o'tirgan qizlarni oldiga kirganlar. Oysha onamizni oldilarida do'mbarasini cholib, Bu'as qo'shig'i. Bu'as Payg'ambar alayhi salatu vasallam to Madinaga kelgunga qadar bo'lgan Makka mushriklari yoki Madina mushriklarining jangi. Unda mushriklar g'alaba qilgan. Va o'sha g'alaba kunini bayram qilib nishonlayotgan bo'lgan. Keldilar, indaganlari yo'q. Haligalariga qarab turib, "Sen nimaga bunaqa bayram qilyapsan, birov uchun?" deganlari yo'q. Payg'ambar alayhi salatu vasallamdan ham o'tib ketdinglarmi? Ey palonchilar, o'tib ketdinglarmi? Rasululloh indamadilar. Abu Bakr kirib keldi, radhiyallohu anhu. Kelib Oysha onamizni qista qapasga oldilar. "Nimaga o'tda do'mbira cholyapsanlar?" deb. Shunda payg'ambar alayhisalom "Da hada" dedilar. "Qo'y" dedilar.
Likulli kavmin eydun dediler. Her bir kavmin özünün bayramı var dediler. Sahih hadis ahir. Her bir kavmin özünün bayramı, içtimai bayram bolsa biz onu ne deyimiz? Kıla vursun deyimiz. Ne demek onu biz tozkallık kılamız? Endi dini mananı koşadigan bolsa onda aytamiz ki yo bolalar, birodarlar bu dini emas, bu bayram emas. Hazrat rahimahulloh şunu aytibdilar. Dini bayram emas bu. Başka işiniz yok mu deyibdilar. Bugünkü kündeki bazı ulamalar hem çıkıp bu gapni gapirayotgan bolsa ijtimoiy bayram deyibdi. İctimai bayram deyibdi de ijtimoiy bayramni xohlagan qilaversin. Bizga nima aloqasi bor? O'sha kuni dam olish kuni beryaptimi sizga? Ha, beryapti. Nimaga dam olyapsiz unda? Dini bayram deb dam olmayapmiz biz o kuni. İctimai bayram deb dam olyapmiz. Demak, nomini to'g'ri qo'yib olish kerak. Uni hukmini keyin gapiraverasiz. Harom deyishlik uchun birodarlar, Qur'ondan oyat, Rasulullohdan ochiq hadis kerak va ochiq hadislarning dalolati aniq tushish kerak. O'xshabroq qolsa, haligi sal ichida gap bo'lib qolsa, shuni aylantirib, yopishtirib tashlayvermaslik kerak. U yopishmaydi. Shariatning qonun qoidalari bor. Islom ummatining usul olish qoidasi bor. Bu qoida bo'lmasa, xohlagan gapini gapiradigan bo'lib qoladi. Xohlaganini gapiradigan bo'lib qoladi, dindan hech narsa qolmaydi. Agar usul qoidalar bo'lmasa. Abdullah bin Bayya butun dunyo ulamolar kengashining raisini zami, ya'ni bugungi kunda tirik ular, Alloh taolo umrlarini uzoq qilsin. Shu kishining alohida maqolalari bor. Yevropadan savol tushgan, yangi yil kuni ularning bayrami bilan nishonlasak bo'ladimi deganda, u kishi bo'ladi deganlar. Nimaga bo'ladi? Chunki ular sizni hayitingiz bilan nishonlayapti. Bu bizning gapimiz emas, aylantiradigan gap emas. Bu diplomatik aloqa. Yashayapsiz ular bilan. Ularning oldiga qochib borgan bechora musulmonlarimiz o'zi. O'zini yurtidagi zolimni, zulmidan qochib borgan, ular joy bergan, borgandan keyin bayram bilan tabriklamayapti uni yoki salomiga alg'olmayapti. Naqadar xunuk. Shunaqa bo'lganmi? Nabi sallallohu alayhi va sallam ijtimoiy masalalarda, jamiyatdagi ilmiy hodisalarda mushriklardan ham foydalanaverganlar. Abdullah ibn Urayqit degan odam bo'lgan, mushrik. Keyin musulmon bo'lgani ham aniq emas bu odamni. Abdullah ibn Urayqit Makkadan Madinaga hijrat qilib qochib ketishlik uchun o'sha odamni gaplashganlar. Senga 6tami 7ta tuya beraman. Madinagacha yo'lni menga ko'rsatib olasan. Bo'pti degan. Hijrat hodisasi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning 3 kishi bilan sodir bo'lgan. Bittasi Abu Bakr Siddiq, bittasi Abdullah ibn Urayqit, mushrigu, bittasi Nabi sallallohu alayhi vasallam. Shular yo'lga chiqishgan, Madinaga kirib borganlarida Urayq ibn Urayqitga aytganlar. Musulmon bo'lsang katta sharaf topasan. Musulmon bo'lsang katta sharaf topasan. Deganlarda yo'q degan u. Menga o'zimni dinim yetadi, ota-bobomni dinida qolaman deganda majburlamaganlar. 6ta tuyani berib yuborganlar ketgan. Lekin o'shaning omonatdorligiga men hozir ham tan beraman, qoyil qoraman. Mushrik o'zi. Nabiy sallallohu alayhi va sallamni tirik yoki o'likliklariga kim topib kelsa 100ta tuya va'da qilingan edi. Buni u ham eshitgan edi. O'zi olib ketyapti Rasulullohni. 100ta tuyani olishi mumkin, 100ta Mercedes olishi mumkin. Mercedes 100ta bugungi til bilan aytganda. 6 dona Mercedes va'da qilganlar AMG sidan. Lekin 100ta va'da qilgan mushriklar. Qizil tuya eng qimmat tuyalardan. Sotmagan. Hozir musulmonman deb sotyapti bir-birini. Musulmonman deb ikkita biznesdan ozgina puli yaxshi bo'lib qolsa bo'ldi. O'zini eng yaqin, o'zi oyoqqa turg'izgan o'zini ustozini sotyapti. Yangi yil bilan birodarlar, din men dindorman deb hammaga o'zini reklama qilish kerak emas. Qiladigan ish ko'p. Nima qilasiz musulmonlarni boshiga tashvish qilib? Nishonlamang, nishonlamang. Kim sizga nishonlang deb majburlayapti? Harom deyishlik uchun shaxsiy fikringizni dindan deb gapirishga shoshilmang demoqchimiz. Shuning uchun bunaqa vaziyat. Men bir qiziq voqea bo'ldi-da, bir payg'ambar alayhi sallatu vasallamni bir sharmanda haqorat qildi.
keyinchalik haqorat qilmadim deb gapni aylantirdi. Uni zohiriga qarab mayli, sen baribir xato qilding deb uzr so'rattirishdi o'sha paytlarda. Payg'ambar alayhi salatu vasallamni qaysi bir inson ko'yapsan deb alkashlar ham misol uchun Rasulullohni tarafini olib, ya'ni ichki hissiyoti bilan harakat qilyapti. Bu yomon emas, yaxshi narsa. Payg'ambar alayhi salatu vasallamni himoya qilish, dinini himoya qilish eng ulug' ya'ni fazilatlardan. Jihod shunda farz bo'ladi. Inson dinini, nomusini himoya qilish uchun turib berish kerak, erkak bo'lish kerak. Gap yo'q. Lekin Rasulullohni yaxshi ko'rish yangi yilni harom deyish bilan bo'lmaydi. Bu yoqda ham qiling amallarni, boshqasini ham qilish kerak. Qiladigan ish ko'p, ya'ni. O'sha osmonga sakrayotganlarni juda ko'pchiligida xabarimiz bor, 2 oyat Qur'on o'qimayapti haligacha. 4 yil, 5 yil bo'ldi taniganimga. Hali qiroatini to'g'rilagani yo'q. Qiladigan ish ko'p, birodarlar. Shuning uchun mana shu masalalarga to'g'ri yondashishimiz kerak. Bu yana quplanib qotdi-ku. Telegramda kod bor ekan. Demak, birodarlar, xulosalaymiz. Xulosa qilib qo'yaylik. Yangi yil ijtimoiy bayram o'laroq kim nishonlasa nishonlayveradi. Davlat uni bayram deb e'lon qilyapti, dam olish kuni. Dam olavering. Bu ham haligi nima deydi? Cho'ntagingizdan bekitib qo'ygan, topib olgan puldek gap. Dam olavering. Xuddi foyda olgandek gap. Lekin uni diniy atribut kiydirish to'g'ri emas. Diniy atribut kirgizish to'g'ri emas. Ya'ni diniy masala desa, unda harom. Diniy masala bo'lmasa, unga e'tibor qilinmaydi. Endi Yevropadagi gap o'sha gap. Oysha onamizdan rivoyat bor, sahih rivoyat. Odamlar kelib aytardi Oysha onamizga. Bizga mushriklar Navruz kunlarida yoki Mehrijon kunlarida sovg'a salom olib keladi. O'zlarini bayramini munosabati bilan bizga sovg'a salom olib keladi. Nima qilaylik deganda Oysha onamiz, agar fokihalar bo'lsa, fokiha degani meva-cheva, arpa bug'doyga o'xshagan, ya'ni go'shtga aloqasiz narsalar bo'lsa olaveringlar deganlar. Go'sht bo'lsa olmanglar, chunki mushriklar so'ygan go'sht harom musulmonga. Bunda nimaga birinchi planga chiqyapti? Diplomatik aloqa birinchi planga chiqyapti. Diplomatik aloqalarni qilamiz. Endi Makka Madinadagi fatvo boshqacha bo'ladi. Chunki Makka Madinadagi hozirgi vaziyatda o'sha Baro'a surasi nozil bo'lgandan keyin u joyda mushrik kofir kira olmaydi. Hech boshqa din vakili bo'lmagan joyda bir-biriga diniy ma'noda ya'ni salom alik qilishligi mantiqsizlik. U to'g'ri bo'lmaydi. Lekin Yevropaga bizga o'xshagan diyorlarda Rossiyada yashayotgan odamlar bor. Yaponiyada, Amerikada yashayotgan odamlar bor. Ularning muomalasi o'sha joyda o'zining e'tiqodini mustahkam ushlab, boshqalar bilan salomalik qilib yashaydi. Yakshanba kuni dam olish kuni bersa, yakshanba kuni dam oladi. O'zining ixtiyorida bo'lsa, juma kuni dam olsa olaversin. Lekin juma kuni davlat ishida ishlayapsan, chiqasan desa chiqyapti bular. Juma kuni meni diniy bayramim demayapti, deya olmayapti. Bunga rozi bo'lib turibdimi? Demak, boshqa masalalarda ham mezonni to'g'ri qo'yish kerak. Bahar degan profildan: Assalomu alaykum, mening savolim taqdir haqida. Bir tanishimning aytishicha, inson taqdiriga faqat rizqi yozilar ekan. Qiladigan amali yozilmas ekan, qilgan amalini o'z xohishiga qarab qilar ekan. Xohlasa savob amal, xohlasa gunoh amal qilar ekan. Men uning bu gapiga qo'shilmadim, lekin unga tayinli javob ham qaytara olmadim. Sizdan iltimos, shu haqida tushuntirib bersangiz. Nabiy sallallohu alayhi vasallamdan Imom Buxoriy va Muslimlar rivoyat qilgan muttafaqon alayhi hadis bor. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytadilarki, ona qornida nutfa rahimga yopishsa, nutfa holatida tushib rahimga yopishgandan keyin 40 kun o'sha holda bo'ladi.
keyin undan keyin 40 kun alaqa holda. Alaqa degani bu qotgan qon degani. Bir ma'nosi zuluk degani rahimda osilib turadi. Muallaq qotgan qon zulukka o'xshagan vaziyatda bo'ladi 40 kun. Keyin summa ba'da zalika mudghatan. Mudg'a bo'ladi. Undan keyin o'sha qotgan qonga ba'zi narsalar aralashadi, chaynalgan go'shtga o'xshab qoladi. Ana undan keyin muzg'adan keyin mudg'a jarayoni 40 kun o'tgandan keyin 40 qancha bo'ladi? 120 kun. 120 kunlik qancha bo'ladi? 4 oylikmi? 4 oylik muddatida Alloh taolo uni bachadondagi paydo bo'layotgan bolaga farishta jo'natadi. 2 xil, 3 xil rivoyati bor buni. Boshqa rivoyatda farishta doim turadi, nutfa bilan birga turadi. Ey Alloh, nutfa bo'ldi, nima qilay desa 40 kun kut deydi. Ey Alloh, muzg'a bo'ldi, nima qilay desa 40 kun kut deydi. Alaqa bo'ldi, 40 kun kut deydi. Muzg'adan keyin endi nima qilay? O'g'il bo'lsinmi, qiz bo'lsinmi deb farishta so'raydi. Alloh taolo o'g'il desa o'g'il yozadi, qiz desa qiz yozadi. Rizqi qanaqa bo'lsin, keng bo'lsin, tor bo'lsin yozadi. Har bir nafasimizgacha o'sha joyda yoziladi. Amali nima bo'lsin, yaxshi, yomon yoziladi. Baxtlimi, baxtsizmi yoziladi. 40 kunlik holatimizda ona qornida yoziladi hammasi. Amal yozilmaydi, amalni endi qilamiz deganlar Mu'tazila tushunchasidagi odamlar. Amal insonning ixtiyorida, Alloh unga aralashmaydi deyish noto'g'ri. Biz nima deymiz? Al-khayri va al-qadaru khayrihi va sharrihi min Alloh. Qadardagi yaxshilik va yomonlik Allohdan, Alloh yaratadi uni. Insonning fe'llarini Alloh yaratadi. Qadimda tarixda Islom ahli sunna val jamoaning aqidasiga muxolif bo'lgan Mu'tazilalar, Qadariylar amalni inson o'zi yaratadi degan. Hozir ham ba'zi gaplar bor, taqdiring o'z qo'lingda degan. Mu'tazilalarning gapi. Taqdir o'zingizning qo'lingizda bo'lmaydi. Taqdir Allohning qo'lida. Unda amal nima? Sahobalar so'rashgan. Hozir hammaning fikrida shu narsa jonlanadi. Insoniy, ya'ni o'lchovlar bir xil. Unda nimaga amal qilyapmiz? Nimaga namoz o'qiyapmiz? Nimaga roza tutyapmiz? Taqdir aniq bo'lsa, tavakkal yashayvermaymizmi? Yangi yillarni nishonlab. Deyishingiz mumkin misol uchun. Shunga o'xshagan savol bo'lgan. Nabiy sallallohu alayhi vasallam aytganlarki, "I'malu fa kullun muyassarun lima xuliqa lahu" deganlar. Amal qilaveringlar. Amal qilishlikka buyurilganmiz biz. Uning natijasiga buyurilganmiz. Bizga namoz o'qish, ibodat qilish, iymon keltirish, halol yurish, birovning haqqini yemaslik, halol kasb qilish buyurilgan. Qilaveramiz buni. Natija Alloh taolodan. Hatto shu hadislarning orasida sahobalarga aytganlarki, hozir shu joyda o'tirganlarning hammasi borar joyi aniq deganlar. Aniq hamma yo jahannam yo jannat yozilgan bular. Mana shu yozuvni birodarlar ko'pchilik majburlab yozilgan deb tushunadi. Yozdimi? Yozuvda ayb, manda emas deb tushunadi. Unaqa emas. Alloh taolo uni yozishligi ilmi azaliysi bilan yozgan. Allohning ilmi azaliysi o'zgarmaydi. Faqat bizga bildirmagan. Biz bilmaymiz qaysi birimiz jannatiy, qaysi birimiz jahannamiy. Shuning uchun bir odamni kofir deyish Allohning qadariga shiriklik da'vo qilish. Havorijlarda nima uchun Rasululloh jahannam itlari deganlar? Ular o'zi aytgan da'vosida o'zi xatoni qiladi. Allohning hukmi bilan hukm qilmaganlar ana o'shalar kofirlar degan oyatni o'qiydi, o'zi sizni kofir deydi. Vaholanki bir kishining kofir deyishlik uni jahannam bilan hukm qilish u. Bir kishini hukm qilishlik ya'ni musulmonman deb turgan odamni. Qadarda Allohga sheriklikni da'vo qilish o'zi kofir bo'ladi. Og'ir, ya'ni xatarli, ehtiyot bo'ladigan narsa. Shuning uchun haliga yuqoridagi gapda ham aytyapmiz. Halol harom masalasi o'ynashadigan masala emas. Buni ulamolarga qo'yib qo'yish kerak, mas'uliyatiga ja bo'yinga ya'ni olvoravermaslik kerak. Yengil ish emas bu. I'malu, amal qilinglar dedilar Rasululloh. Fa kullun muyassarun lima xuliqa lahu. Har kim o'zi uchun tayyorlangan joyga muyassar bo'ladi. Unga oson qilinadi degani. Bu nima degani? Masalan, ba'zi odamga
bir kanas ko'mirni tushirasanmi, ikki rakat namoz o'qiysanmi desangiz, ko'mirni tushira qolay deydi. Unga ko'mir tushirish oson, ikki rakat namozdan ko'ra. Ba'zi odamlarga ibodatda hech haligi qiyin joyi yo'q. Eng og'ir kunda ham ibodatida yengil yuraveradi. Nimaga? Unga shu oson qilingan. Yana hadisning davomida ajoyib bir nuqta bor. Payg'ambar alayhissalom aytdilarki, o'sha hadisning davomida. Ba'zi odamlarning yil umr mobaynida amallari jannatiy amalga o'xshab boradi. Jannatning amallarini qilib boradi. Bir ziro, ziro o'zi bir qarish deymiz ham, lekin ziro qo'ldan tirsakkacha bo'lgan joy. Yarim metr, bir metr atrofida qoladi jannatga kirishligiga. Endi jannatga kiraman deganda yozilgan kitob g'olib bo'ladi deganlar payg'ambar alayhissalom. Alloh taoloning ilmi g'olib, Alloh taolo bilmasa yozmaydi. Bitta ishni qiladi, hamma amali xabata bo'ladi, bekor bo'ladi, jahannamga ketadi. Ba'zi odamlar umr bo'yi jahannam amallarini qiladi. Jahannamga kirishga bir zira qoladi. Lekin kitob g'olib bo'ladi, jannat amalini qiladi, orqadagi hamma amali kechiriladi, jannatga kiradi dedilar. Qadarni yozilishligidagi gap. Demak, umri, rizqi, amali, baxti, badbaxtligi hammasi yoziladi. O'g'il qizligi yoziladi. Bunda inson haliga yuqori aytganimizdek ijborni, majburiyatni tushunmaslik kerak. Misolini keltirdik, darslarda aytyapmiz. Bu qanaqa narsa? Masalan, kayfiyatingiz yo'q. Yuzlaringiz osilib ketgan, oynaga tikilsangiz, oyna sizga ko'rsatyapti yuzingizni, kayfiyatingizni yo'qligini. Shunda meni kayfiyatimni oyna tushirib yubordi desangiz to'g'ri bo'lmaydi. Nimaga? Zotan kayfiyatingiz yo'q edi, oyna sizda bor narsani ko'rsatdi. Oyna aybdor emas yuzingiz qiyshiqligidan. Yuzing qiyshiq bo'lsa, oynadan o'pkalama. O'zing niyating badbaxt bo'lsa, qadardan ko'rma degani bu. Alloh taolo ilmi azaliysi bilan yozadi va bizga uni maxfi qiladi, berkitadi. Men avval suhbatda ham aytdim, ba'zi qadarlar o'zgaradi dedim. Bu meni gapim emas, ulamolarning gapi. Ba'zi qadarlar o'zgaradi deganda Allohning ilmi azaliysi o'zgarmaydi. Alloh taolo har yili Qadr kechasida farishtalarni yerga tushirib turadi. Har yili. Qadr kechasida farishtalar yerga tushadi. Bir yillik reja uchun. Bir yillik rejani o'zi reja Alloh taoloning huzurida aniq, lekin o'sha aniq rejaning bir yilligini ajratib farishtalarning qo'liga beradi. Rizqingiz, hayotingiz hammasi yoziladi. O'sha rizqga, hayotga ko'ra farishtalar faoliyat yuritadi. Lekin bilmaydi farishtalar u yozuvni Alloh taolo qadarda o'zgartirib qo'yishi ham mumkin. Bunga bir qancha sahih rivoyatlar bor. Bir qancha. Nabiy sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, kim umri uzoq bo'lishligini, rizqi keng bo'lishligini xohlasa, ota-onasiga yaxshilik qilsin dedilar. Shart, mashrut bormi? Agar qadar o'zgarmasa nima qilsang ham ota-onangga yaxshilik qilasanmi, rizqing keng bo'laveradi derdilar. Unaqa emas. Ota-onaga yaxshilik qilgan odamning rizqi keng bo'lishligi aytildi. Demak, qadarda insonning hayoti dangasalik boshqa narsa bilan bir joyda to'xtab qolgan bo'lsa, darrov onasini duosini olsin, otasini duosini olsin. Ularni ya'ni xizmatini qilsin, rizqi ochiladi, tupikdan chiqadi. Chiqadi. O'sha farishtalar qo'liga berilgan qadarni o'zgartirishga Alloh taolo qodir. Salmon Farsiydan rivoyat bor. Sahih Hasan hadis Termiziyda. Nabiy sallallohu alayhi vasallam aytadilarki, qadarni faqat va faqat duo o'zgartiradi deganlar. Qadar o'zgarmaydi, illa duo o'zgartiradi deganlar. Duo qilsangiz qadarda o'zgarish bo'ladi. Undan tashqari Alloh subhanahu va taolo yaf'alu ma yasha. Xohlagan ishini qiladigan zot. La yus'alu amma yaf'alu va hum yus'alun. Allohning sifati bu. Hech kimga hisob topshirmaydi Alloh taolo. Lekin hammadan hisob oladi. Hammamizdan hisob kitobni oladi. Alloh hisob topshirmaydigan ishlariga biz aralashavermasdan bizga buyurilgan amalni qilaverishimiz kerak. Yuqoridagi hadisni sharhlab ulamolar aytgan. Odamning ko'ngli sal ya'ni
noto'g'ri bo'lib qolmasligi uchun aytib ketaylik. Bir odam jannat amallarini qila-qila umrini oxiriga borganda jahannamiy bo'lib ketishligi to'g'risidagi hadisni sharhlagan ulamolar Ali al-Qoriyni Mirqotda sharhlarini o'qigandim men. U kishi aytganlarki, bitta amal bilan ketmaydi u aslida. U siz bilan bizga ko'rinmagan, hech kimga ko'rsatmay yurgan jihatida u odamni juda rasvot jihatlari bo'ladi. Bilmaymiz biz. Bizga chiroyli ko'rinaveradi. Ko'rinishi chiroyli, ibodatlari joyida, har ko'rishganda ajoyib sizni islomiy odamga o'xshab ko'rinishi mumkin. Lekin qalbi o'zi rozi bo'lmasligi mumkin o'sha amaliga. Bilmaysizki, qalbini taftish qilib bo'lmaydi-ki. To'g'rimi? Juda xayriyachi, odamlarga ihson qiladi, pul beradi, lekin ichida norozi shunga. Kechasi bilan uni shu yuragi siqilib chiqadi, nimaga pul berdim? Lekin odamlarni ko'ziga bergan, ya'ni odamlar uni maqtaslari uchun pul berib yurgan u. Alloh taolo uni bilib turibdi-yu. Qabul qilmayapti uni. Kutyapti faqat. 60 yil ihson qildi, 60 yil shunaqa yaxshilik bilan ko'rindi. Lekin inson 60 yil bu ishni qilib, o'zini ichidagi narsani bekitib keta olmaydi. Alloh taolo uni bir narsaga ro'baro' qiladi, o'sha qalbidagi maraz yuzaga chiqadi keyin. Bir jangda, jihodda sahobalar bir odamni ko'rishib hayron qolishgan. Shunaqa bahodir, shunaqa qo'rqmas, jangga to'xtamay kirib ketyapti. Sahobalar maqtashgan: "Ey Allohning rasuli, shu odam juda ajoyib ekan, ajr olyapti. Jannati bo'lsa kerak" deyishganda, "Shoshilmalaring" deganlar. "U odam jahannamda" deganlar. Hayron bo'lishgan. Nahotki shu odam jihodni eng boshda turibdi. Kofirdan qo'rqmayapti. Qatqa bo'lsa jonini Jabborga berib, islom uchun harakat qilyapti zohirda. Jahannamda deganlar. Jang tugagan, yarador bo'lib chiqqan haligi odam. Yaradorlik qo'liga qaytagadir nayza kirgan, og'rig'iga chidamasdan o'zini nayzasini yuragiga qo'yib o'zini o'zi o'ldirgan. Shunda kelib Allohning rasuli, "Palga odam o'zini o'ldirdi" deganda, "Men Allohning rasuliman" deganlar. "Yolg'on gapirmayman" deganlar. "Menga vahiy bo'lyapti" degan ma'noda. Birodarlar, masalalar nozik. Shuning uchun bunaqa narsalarda savol bergan birodarimizga alohida tashakkur. O'rganib bilib borish kerak. Xavotirlik yo'qolmaslik kerak. Doim xavotirda bo'lishimiz kerak. Maqsadimiz Allohning roziligi bo'lish kerak. Odamlarni oldida o'zimizni ko'rsatish emas. Bizni kim nima desa desin, maqtagan odam hech qachon sizga foyda bermaydi. Yomonlagan odam hech qachon zarar bera olmaydi. Umr hayotingizga bir yaxshi e'tibor qiling, faqat Allohni aytgani bo'ladi. Agar Allohga suyansangiz, Alloh taolo har qanday vaziyatda ro'baro'yingizda chiqadi. Yordam beradi. Bandalarga suyangan joydan kaltak yeysiz. Bandasiga suyangan joydan sizni aldashadi. Eng yaqin jonimni sizga beraman, hayotim sizni yo'lingizda degan odamlarni ko'rdik. Eng xoyin bo'lib chiqqanligini. Butun oila hamma sharoitlarini shu iltimos yordam qiling deb yurgan odamlar yonimizda yurib, biroz o'ziga yo'l topgandan keyin, "Aka, sizni tanimayapman, kimsiz?" deb olishdi. "Sal chekarada turib turing, men yo'limga xalaqit qilyapsiz" deyishdi. Odamga suyanilmaydi birodarlar. Allohga suyanamiz va Allohning buyrug'iga amal qilamiz. Bunga bir rivoyatni aytgandik oldin. Muso alayhissalotu vassalom bir odamning qadarini, jahannamiy ekanligini xabarini eshitibdilar. Endi qanday eshitganlar? Yo farishta orqali, yoki bir vahiy orqali. Tushlarida falonchi bandamga borib ayting, u jahannamda. Borsalar ibodatda turgan ekan odam. "Men tush ko'rdim, Alloh subhanahu va taoloni seni jahannamda ekanliging to'g'risidagi xabari bor. Falonchi bandamga ayting, u jahannamda" deyapti. Deganda u banda aytgan ekanki, "Alloh meni bandam deyish kifoya. Jahannam jannat uniki, xohlaganini qiladi. Men jahannam jannat uchun emas, Alloh buyurgani uchun amal qilaman" dedi haligi banda. Musa alayhissalom keyin tush ko'rsalar, u odam jannatda. Keyin duo qildilar: "Ey Alloh, bu qanday holat?" deganda, Alloh taoloning qadari o'sha
biz bilmagan o'rinlarda almashishi mumkin va undan Alloh taolo mas'ul emas, hech kimga javob bermaydi. Allohning ilmi o'zgarmaydi, u biladi har narsani va biz amalga mas'ulmiz, amalni qilib boraveramiz. Bugungi suhbatni shu joyda yakunlaymiz. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizga o'zining tavfiqini ziyoda qilsin. Amallarimizni amalga suyanmay qilib borishlikda o'zi yordamchi bo'lsin. Amalga suyanilmaydi. O'sha ta'nachilarning aksarini gapini qarang, sizga ta'na qilayotganda amaliga suyanib ta'na qiladi. Biz jihod qilyapmiz deydi. Vaholanki jihodmi u yo'qmi bilmaysiz. Biz dinni eng manhajini ushlab ketyapmiz deydi hizbiylar. Vaholanki surishtirsangiz, aksariyati kashanda. Dinni to'g'ri tushunmaydi. Sizga ta'na qiladi. Sizni xuddi o'zidek amal qilishlikka undaydi. Yo'q. Mendan so'rasa aytamanki, men hech amal qiladigan odam emasman men. Siz Rasulullohga ergashing. Havas qilaman desangiz, sahobalarni yo'lini tuting va bu amallarga hech qachon suyanmang. Qilayotgan amalimiz jannat uchun beriladigan matoh emas bu. Jannat Alloh subhanahu va taoloning fazli bilan beriladi. Amal bandalik izhori xolos. Alloh taolo buyurdi, xop deb qilishimiz kerak bo'lgan ish. Buni evaziga nimadir talab qilish o'zi xijolatlik. Otangiz bir ish buyursa, oylik so'raysizmi otangizdan? Qanaqa g'alati-yu? Otangiz aytayapti, bir falon ish qilib kel desangiz, ota oylik ajrating menga desangiz qanaqa bo'ladi? Alloh bizni yaratdi. Bizga buyurdi ishni. Buni evaziga nimadir talab qilishimiz u xijolatlik u, to'g'ri emas u. Biz buyruqni bajaramiz, Allohning rahmatidan umid qilamiz, azobidan xavf qilamiz. Inshaalloh Allohning rahmati azobidan ulug'. Bunga ishonchimiz bor. Alloh taoloning rahmatiga barchalarimiz musharraf bo'lishimizni o'zi nasib qilsin. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي.